Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bu XYZ Kids kanali va doimgidek men. Bugungi videomiz Karimovga til tekkizmanglar deb nomladik. Bejizga emas, qisqasi bu videoga xolisona yondashlaringni xohlardim, chunki men deputat yoki boshqa emasman, hech qanaqa manfaat ko'zlaganim yo'q. Bu narsalar menga qiziqarli ham yo'q. Shunchaki tarixdan xulosa chiqaraylik degan ma'noda aytyapman. Aslida tarix shuning uchun ham kerak. Avvalgilarning xatosini takrorlamasligimiz uchun xulosa chiqarishimiz uchun kerak. Kelinglar, boshiga men sizlarga bir ikkita obraz keltiraman. Karim sevuvchilar uchun. Birinchisi Shiroq obrazi. Juda ham yaxshi bilasizlar, quloq burnini kesib, qisqasi xalqini manfaati uchun o'zini qurbon qilgan odam. Qisqacharoq ssenariyda shunday deyishimiz mumkin. Bizning davrimizga kelib esa shiroqlar o'zgarib ketdi. Ya'ni kim? Bir necha tanlab olingan oilalar o'z manfaatlari yo'lda o'sha Karimov sistemasi o'z manfaati uchun xalqini xizmatkorga, qullarga aylantirdi. Navbatdagi obrazimiz Tumaris. Tumaris juda ham yaxshi bilasizlar. Qisqacharoq ssenariyda aytayotgan bo'lsak, o'g'lini qutqarmadi, xalqini manfaati uchun o'g'lini qurbon qildi. Endi bizning davrimizdagi bu narsalarimiz o'zgarib ketdi. Ya'niki, yuqorida aytganimdek, bir necha tanlab olingan oilalar manfaati uchun butun bir xalqni farzandlarining kelajagi qurbonlikka keltirildi. Qo'pollar qopat aytadigan bo'lsak, chorna idrani bilasizlar, o'sha qora tuynukda o'sha yerga kirib ketgan narsalar yo'q ketadi, yo'qolib ketadi. Bu yerda ham xuddi shunday. Bir necha tanlab olingan oilalarda farzandlarining manfaati, kelajaklari porloq bo'lishi uchun, kelajagi uchun butun bir xalqni farzandlarining kelajagi o'sha qora tuynukka uloqtirildi va yo'qqa chiqarildi. Dalil sifatida keltirishim mumkin, adashmasam 2012-2014 yil oralig'idagi Karimovning intervyusi bor. Moskva ko'chalarini tozalab yurganlar, yolqovlar, dangasalar degan. Ya'ni kim yana o'sha xalq aybdor bo'lyapti. O'sha joyda yana bir joy bor ediki, men ko'chada yuribman, ko'chada, lekin birorta muhtoj odamni, gadoyni ko'rmadim. Oxirgi yillarda kamayib ketibdi degan. Endi boshqacharoq tomondan qaraytirgan bo'lsangiz, Karim bronchiga boraytirgan bo'lsa, hammamiz bilamizki, kamida 1 km emas, 3 km o'sha maxsus odamlarni tozalab tashlab o'sha joylarda hech kim bo'lmasligi uchun. Bechora Karim izlab chiqqanda endi ko'ra olmagan bo'lsa, Karim aybdor emas-ku, yo'q bo'lsa, u bilmaydi, hech narsadan xabari yo'q. Endi yuqoridagi Moskva ko'chalariga qaytaytirgan bo'lsak, o'sha Moskva ko'chasini tozalab yurganlar halol mehnat bilan, o'g'irlik qilmasdan, to'g'ri yo'lda oilasini halol peshona teri bilan boqmoqchi bo'lganlar kelaytirgan bo'lsak, o'shlar uchun deb qaraytirgan bo'lsak, men ham borman. Endi jak ko'cha supurmagan bo'lsam ham, o'sha Moskva Rossiyada ishlaganman. Endi bizga kelaytirgan bo'lsak, Karimov muhtojlarni ko'ra olmagan ekan, lekin muhtoj odam nima qiladi? O'g'irlik qiladi. O'zini oilasida muhtojlar bo'lgan ekan. Ikkita qizini juda ham yaxshi bilasizlar, nima ishlar qilganligini. Biri chet elda yuribdi, qonuniy yo'llarni qilib ketganligi uchun o'g'irligi hech qanaqa yuzaga chiqmadi va ikkinchisi O'zbekistonda qamoqda. Lekin tabiiy savol tug'iladi. O'z farzandlarini, o'zini oilasini tarbiya olmagan, to'g'ri yo'l ko'rsata olmagan odam qanday qilib butun bir xalqni tarbiyalashi, xalqqa yo'l ko'rsatishi mumkin edi? O'z bolalarini o'g'irligini ko'ra olmagan, muhtojligini ko'ra olmagan ota qanday qilib turib butun bir xalqni kelajagini oldindan ko'ra olishi mumkin edi degan savollarga javob yo'q tabiiyki. Yana bir narsa qo'shimcha sifatida aytib qo'ymoqchimanki, o'sha odatda obrazlarda bizda o'sha musulmonchilikda shu obrazda aytishadi. Musulmon deydi, ya'ni 100% amal qilishga harakat qiladi, faqat yaxshi narsalarga e'tibor berib, yaxshilik qilishga harakat qiladi. Bu oppoq inson obrazida tasavvur qilinadi. Va munofiq bor, tashqi ko'rinishidan oq bo'lsa-da qalbi qora bo'ladi, ikki yuzlamachi deyishimiz mumkin. Va kofir bor, bu o'sha dindan xabari yo'q, bilimsiz odam deyishimiz mumkin. Men shuni soddaroq qildimda, ikkita obrazni sizlarga keltirmoqchiman. Birinchisi Asalari, ikkinchisi Pasha. Asalaridan o'tmish haqida, dunyo haqida so'raytirgan bo'lsangiz, dunyo bog'lardan iborat, gullardan, nektarlar, sharbatlardan iborat der ekan. Endi protopolojni pashaga kelaytirgan bo'lsak, pasha butun dunyo hojatxonadan, axlatlardan iborat va dunyo najosatdan iborat der ekan. Qo'polroq qilib aytmadim, sodaroq qilib qog'ozga olishga harakat qilyapman. Endi o'zlaring xulosa qilaveringlar. Agar tarixiy shaxslarga biz kimgadir baho bermoqchi bo'lsak, mana shu ikkita obrazdan foydalanib ko'ringlar. Xo'p, endi Karimovni umuman til tekkizma, o'lgan odamni bezovta qilma va hokazo deytirganlar uchun alohida qo'shimcha qilib qo'ymoqchimanki, bir narsani hisobga olib qo'yinglar. Tarixda, misol uchun, oddiysi Amerikada so'rovnoma o'tkazilibdi dunyodagi eng buyuk insonni aniqlash uchun.
insoniyatga eng ko'p foydasi tekkan odamlarni aniqlash uchun. Bu payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ekan. Ulardan juda katta ma'naviy meros qolgan, buni hammamiz juda yaxshi bilamiz. Va shu narsalar asosida deb qarab turgan bo'lsak, o'sha Esr davrida qoralangan kallakesar deb hisoblangan Amir Temur obraziga kelaylik. Amir Temur xo'p kallakesardir, lekin qilgan ishlariga qaray turgan bo'lsangiz, xo'p dunyoni bosib olgan, boshqa davlatlarda boyliklar o'zini davlatiga olib kelgan. Ish shu bilan birgalikda eng ko'p olib kelgan boyligi nima deydi? Bu olimlar edi. Boshqa davlatlardan mamlakatiga olimlarni olib kelar edi, mamlakatini gullab yashnatish uchun, bilim maskani o'chog'iga aylantirish uchun. İpek yo'lini ham adashmasam davlati orqali obutdi. Davlat o'zgartirdi, o'sha savdo yo'llarini buni tarixdan yaxshi bilasizlar. Adashmasam, qisqasi hamma maqsad o'sha davlatini rivojlantirishga, davlatini ravnaqiga uchun xizmat qilishga bag'ishlanganda deyishimiz mumkin. Demak, bu obrazdan olaytirgan bo'lsak, ma'rifat, ma'naviyat, bilimni poddержат qilganlarni olaytirgan bo'lsak, demak, Amir Temur bobomiz ham qisqasi asalari deyishimiz mumkin. Demak, butun dunyo olimlarini to'plashga harakat qilgan. Karimov bobolaringda davrida nima bo'ldi? Ularda davrida butun O'zbekistondagi bilimli insonlar ham chetga qochib ketishga majbur bo'ldi. Davlat siyosatini o'tori va hokazo deytirgan insonlar siyosiy qochqinga aylandi. Men bu yerda yuqorida aytdim, hech qanday shaxsiy manfaat yoki buni ko'zlaganim yo'q, shunchaki o'zlaring xulosa qilinglar, maqsad shu narsalardan xulosa chiqarib insonlarni berayotgan va'dasiga ishonib qolmay turgan bo'lsalaring, bizda xalqimiz unchalik ko'p joylarda e'tibor bermaydi, unchalik bilim tomonidan shakllanmagan deb turgan bo'lsak, ba'zi bir joylarda o'sha ko'pchilik xafa bo'lib qoladi. Sizlarga savol. Deyarli 30 yilga yaqin vaqt davomida tinimsiz Karimovga ovoz bergan xalqdan yana nima deyish mumkin? O'zlaring xolisona. Men hech kimni ahmoq demoqchimasman yoki o'zimni aqlli demoqchimasman, shunchaki xulosa qilinglar. Bizda otalarimiz qisqasi o'tovolarim shunaqa xatoga yo'l qo'yishdi, unga ishonishdi, qayta va qayta ishonishdi. Natijada o'zlari ham xorlikda o'tishdi va bizni kelajagimizni ham barbod qilishdi o'zlari bilmagan holatda. Bunga yuqorida to'xtaldim. Qancha bundan xulosa ham chiqarishmadi. Yana bir narsani qo'shimcha qilib qo'ymoqchimanki, hozir bilasizlar, misol uchun o'sha Rossiyada государственный переворот ketyapti deyishimiz mumkin deyarli o'sha Navalniy FBK komandalari nazarda tutyapman. Shunday holatda ham xalq misol uchun ko'chaga chiqib Putinni ayblab, Putin o'g'ri, Putin falon, Putin fiston, Putin shuncha yomonlasa-da, lekin Putin xalqini o'tirib tashlamadi. Sizlar sevay turgan bobolaring Karimov 2005 yilda Andijonda qilgan ishlarini juda ham yaxshi bilsalaring kerak. Bilmaganlar qiziqib o'rganib olinglar. Bunga to'xtalish niyatim yo'q. O'zini xalqini aslida misol uchun hozir Shavkat Mirziyoyev prezident bo'ldi. Biz xalq xizmatkorimiz dedi. Xalq xizmatkori bo'lgan Karimov o'zini xalq xizmatkori deb tutmadi, xalqni qul deb bildi va uni manfaatlariga qarshi chiqqanlardan qutuldi. Hech qanday hech narsada aybi yo'q va hokazo odamlar ham qirilib ketdi. Deylik aybdor insonlar bo'lgan taqdirda ham o'shanday qirilib ketdi. Aybsizlar ham ular ichida. Shundan ham o'zlaringa xulosa chiqarib olinglar demoqchiman. Unga ishongan, uni qilgan ishlariga emas, quruq sassatalariga, va'dalariga ishongan ota-bobolarimiz esa qilgan xatolari evaziga oddiy misol, davlat ko'tarayotgan 3 tusini bor. Bilasizlar, o'qituvchilar, shifokorlar va harbiylar. Uchala tizim botqoqqa botdi, najosatga botdi deyishimiz mumkin. Nima uchun? Bilimli kishilar chiqib ketdi, ta'lim tizimi oqsoqlandi. Buni juda ham yaxshi bilasizlar, hozirgi kunda ham ko'rinib turibdi. Shifokorlar kelayotgan bo'lsak, men juda ko'p o'qituvchilarni ko'rganman, hozir ham ko'rib turibman, nochorlikda yashaydi, davolanishga pul yo'q, juda ko'plab kasalliklar orttirib olgan, doktorga davolanishga borgan, sochi shaxsan o'zimni onamni o'ylayotgan bo'lsak, tishini davolatishga borib va hokazo boshqa tavlar kasal davolangani borib turib, u yerdan boshqa kasalliklar orttirib oldi. O'sha gepatit kasalliklarini yuqtirib oldi, stomatologiyaga borib. Ya'ni buni olaytirgan bo'lsak, bir tizim botdi. Orqasidan boshqa tizimlar ham botib ketdi demoqchiman. Shunday ekan, endi yuqorida payg'ambarimizga to'xtadim va Amir Temurga to'xtaldim, boshqa obrazlarga to'xtaldim. Masalan, Aleksandr Makedonskiy bor bilasizlar, dunyoda buyuk sarkarda bo'lib qolgan. Ulardan keyin masalan Chingizxon qolgan tarixda bilasizlar, yoki masalan Amir Temur. Shunday buyuk insonlarni действительно katta natijalarga erishgan odamlarni eslayotganimizda masalan Aleksandr Makedonskiy bitta gapi bor. Otasi aytadi, yoshligida olib chiqib, har qanday inson deydi, yuqoriga, eng yuqoriga o'zining natijasiga erishganlik albatta pastga tushadi deydi. Shunga qarab yashadi, o'g'liga nasihat beradi. Lekin
Bizdeki narsa bo'lmadi. Yani demoqchi bo'lganim ki, ularda biz hamisha eslaymiz, o'sha masalan Ester davrida men bu bobomiz Amir Temurda qonxur deyilgan qisqasi muhokama qilamiz, ularda xatolarini eslaymiz. Ya'ni ularda xatolardan xulosa chiqarib, o'sha xatoni takrorlamaslik uchun. Yana bir narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Amir Temur ham masalan o'sha natijalarga erishish uchun musulmon bo'lgan, bilasizlar, Amir Temur masalan Amir so'zining ma'nosi mamlakatini ham diniy ham dunyoviy boshqargan odam. O'sha odamlar o'sha islom diniga ishon, islom musulmon bo'lgan, o'sha kelesi Muhammad payg'ambarimizdan qolgan ma'naviy va boshqa boyliklarga bilimga demoqchiman, o'sha bilimlar orqasidan shunday katta yutuqlarga erishdi demoqchiman. Ya'ni bizda agar ota-bobolarimiz bizga katta ma'naviy boylik qoldirayotgan bo'lsa, biz katta yutuqlarga erishishimiz mumkin. Ya'ni bugungi kunda bizdan nimadir qolayotgan bo'lsa, foydali narsalar kelajakda farzandlarimiz yo asalarlarga yo pashalarga aylanishi bu bizni qo'limizda. Shuning uchun e'tiborsizlik qilish kerak emas degan ma'noda bu videoni ham qilyapman. Hech qanday shaxsiy manfaat ko'zlaganim yo'q. Xo'p, endi yuqoridagi xatolarga to'xtaldik. O'sha bekorga men shirofni eslamadim yoki tumaristni eslamadim. Faqatgina bir necha oilalar manfaati uchun xalq xizmatkorlarga qullarga aylantirishda hali ham davom etmoqda. Oddiygina misol, o'sha adashmasam Samarqand hokimi taklif qilgan edi, oqsochlik kurslarini tashkil qilish. Sizlarga oddiy nima bermoqchiman? Nima uchun Karim Fitman odatda pashsha deb ko'pincha eslayman? Pashsha qayerda bo'ladi va pashshadan nimalar qoladi? O'ziga o'xshaganlar qoladi. Buni juda ko'p misollarni ko'rishlaring mumkin, isbotlashimga hojat ham yo'q. Demak, hozirgi kunda tan olaslarmi yo'qmi? Ko'pchiligimiz, men o'zim musofirchilikda yurganman, Rossiyada, Turkiyada har xil odamlarni ko'rganman, qanaqa qiynalgan oilalarni ko'rganman. Misol uchun qarzi sabab siqilib, o'ta og'ir kasallikka chalinib qolgan odamlarni ham eshitganman, ko'rganman, taniyman ham. Yuqorida ham aytdim, o'ta qacha bizda asalarlarimiz hisoblansa ham o'qituvchilar oylagi muammo edi, oylik olishi ham sog'lig'i rasvo, hozirgacha davolanayotgan o'ta og'ir sharoitdagi o'qituvchilarni, katta yoshli o'qituvchilarni juda ko'pini o'zim shaxsan bilaman. Demoqchi bo'lganim, shu narsalardan biz xulosa chiqarishimiz kerak ediki, misol uchun, ya'niki o'sha Rossiyada ham, Turkiyada ham yengil tabiat qizlar, ayollarda yurganda, misol uchun o'sha ba'zi bir blogerlarning kimlaridir eshitdim, o'sha yengil tabiat ayollari biz bunga chidolmaymiz deb turib sochini qirdirib olyapti ekanki, boshqacha xo'rlayapti ekan. Turkiyada ham shunaqangilar ko'payib ketyapti, qizlar, ayollar. Xo'p, savol tug'iladi. Xo'p, o'sha mard, kurtoyga, zo'ravon odamlarga savol. Xo'p, shunchalik kuchingiz zo'ringiz zo'r ekansiz, kelib nima uchun Karimovni sochini kalga olmadingiz? Sizga oddiy savol, shunaqangi kishilarga savol bermoqchiman. Shunaqa zo'r ekansiz, xalqni parvar ekansiz, xalq manfaatini o'ylaysiz ekan. Shunday oilalar bor, bu narsa Rossiyada ham va boshqa joylarda ham yoritilgan. Keng O'rta Osiyoga to'xtalay turgan bo'lsak, eng rasvo davlatlardan bittasi, misol uchun Shimoliy Koreyani olishimiz mumkin yoki hozirgi bu video qilishimdan ham maqsad shuki, O'zbekiston borgan sari Turkmanistonga aylanib qolmasin, o'sha narsaga qarab ketyapti degan ma'noda qilyapman. Bunga dalillarga hali video davomida to'xtalaman. Nasib qilsa inshaalloh. O'sha holatlarga aylanib qarang. Shimoliy Koreya biz bilay turganlarimiz, eng mashhurlari Tojikiston, xo'p, undan keyingi davlat Turkmaniston va O'zbekiston. Endi dunyo statistikasiga to'xtalaman, bu qanaqangiligini bilmayman, shunchaki bu mani shaxsiy fikrim va bu mani shaxsiy xulosalarim. Xo'p, janob Mirziyoyev keldi, ustozim qisqasi Karimov dedi, lekin bir narsani hisobga qo'shish kerak, pashshadan o'ziga o'xshaganlar qoladi dedim. Bu yerda demoqchi bo'lganim, tizimda hozirgi davlat strukturasida o'sha eski bir vaqtlar xalq o'zini xalqini Karimovga yoqish uchun qirib tashlaganlardi. Shogirdlari yoki o'shalar yetishtirgan kadrlar yoki o'shalarni avlodlari turibdi degan ma'noda deyapman. Xo'p, janob Mirziyoyev 100% toza qalb bo'lib xalqqa desetilni xizmat qilmoqchi bo'lgan taqdirda ham uni atrofini shunaqangi odamlar o'rab turibdi va Mirziy davlat va qissasi rahbar va xalq o'rtasida masofa saqlashga harakat qilishyapti. Bu qonunlarda amal qilib turibdi. Xo'p, janob Mirziyoyev kelib turib so'z erkinligini ta'minlashga harakat qildi. Blogerlarga va hokazo jurnalistlarga yoritinglar dedi. Lekin so'z erkinligi taqiqlanishi olib chiqildi. Buni juda ham yaxshi bilasizlar. Oddiy misol. Ya'ni bu o'sha yuqorida aytib o'tgan kadrlar sabab bo'lyapti. Xo'p, buni janob Mirziyoyev qilmayotganda, lekin o'sha atrofidagi odamlar qilyapti. Buni ko'rdilaring, o'sha Alisher Qodirovni degan bir balo aqlli ishi qilib qolgan odam olib chiqdi. 5600 so'm ham mendan yaxshi bilasizlar. Mitinglar taqiqlandi. Yana bir narsani qo'shib qo'shimcha qilmoqchiman.
Yani Janob Mirziyoyevni taqiqlagan odam adashmasam mesela 5 yilga endi qamalar ekan. Shunchaki bu yerda bu takliflarni berayotgan odamlar ham o'sha odamlar demoqchiman. Janob Mirziyoyev qo'yib chiqayotgan odamlar. Bitta narsa shu yerda. Janob Mirziyoyevni o'zidan boshqa hech kim haqorat qila olmaydi. Bu bor narsa fakt. Nima uchun? Chunki yuqorida aytdim, biz odamlarni va'dalari va hokazolarga emas, qilgan ishlariga qarab qisqasi baholaymiz. Do'sting kimligini ayt, men sen kimligini aytaman dedi. Ya'ni o'sha janob Mirziyoyev atrofida odamlarga qarab turib, janob Mirziyoyev kimligini bilishimiz mumkin. To'g'ri, o'ziga aytmasligimiz mumkin va hokazo omillar bo'lishi mumkin, lekin bu qonunni ma'nosi nima? Ya'ni prezident haqorat qilgan 5 yilga qamaladi deytirgandi. Bundan bitta narsa tushunish mumkinki, ya'ni o'sha atrofidagi hokimlar 100% biladiki, bizda bilasizlar, prezidentdan hokimlar yuqori turadi. Ya'ni o'sha atrofidagilar biladiki, Mirziyoyev janob o'sha prezident berayotgan va'dalar umuman qonunlar ishlamasligini, xalq undan keyin tinimsiz norozi bo'lishini va o'sha muammolarni olib chiqishini, nolib chiqishini, o'lib qolmasligi uchun oddiysi yog' masalasini ko'rib turibsizlar, osmon bo'lib ketyapti borgan sari, boshqa narsalar ham ko'tarilib ketyapti. Shu narsalarni olib chiqib, xalq norozi bo'lmasligini, norozi bo'lib turgan bo'lsang, qamalasan deydi. Shunaqangi narsalar bo'lmas. Xo'p, agar hammasi joyida bo'lsa, xalq o'zi miting qiladimi? Bu savol. Biz kimnidir qachon ayblaymiz yo haqorat qilamiz? Hech qachon bizning xalqimiz o'z birdaniga haqorat qilmaydi. Birinchi yaxshi gap bilan tushuntiradi, haqqini talab qiladi. Qo'lidagi hamma narsani qiladi-da, keyin o'xshamasa yo yuziga aytib haqorat qiladi, yoki qamalib ketishini bilay turgan bo'lsa, ichida so'kib qo'yaveradi. Bu bor narsa, buni juda ham yaxshi bilasiz. Ya'ni demoqchi bo'lganim, demak, o'sha janob Mirziyoyevni atrofida o'rab turgan odamlar o'sha Karimovdan keyingi ostatkalar deyishimiz mumkin, juda ham yaxshi bilishadiki, janob Mirziyoyev qancha qonun chiqarmasin, bu qonunlar umuman ishlamasligini va shu narsa davom etishlarini. Yana bitta misol, antikorrupsiya tashkilotini olaylik, nima ish qildi? Biron bir katta amaldor qamaldimi shu paytgacha? Davlatdan o'g'irlagan pullarini qaytarib byudjetga solib, o'sha amaldor qamaldimi? Bu narsani biz ko'rmadik va yaqingi 10-15 yil ichida ko'rmaymiz ham. Bu mening shaxsiy fikrim. Xulosalarim buni o'zlaring ham, menimcha aqllaringa qo'yib ko'rayotgan bo'lsang, bu yavni ko'rinib turibdi narsa. Videodan maqsadim. Bizni otalarimiz, ota-bobolarimiz xato qilishdi. Biz o'zlarini va bizni kelajagimizni Karimovga ishonib qo'ydi. Karimov o'zidan keyin o'ziga o'xshagan pashalarni qoldirdi. Davlatni butkul botqoqqa botirdi. Qacha davlatni osmonga olib chiqishga juda katta imkoniyati bor edi. Xalq unga ishonardi, xalq uni qo'llab-quvvatlayotdi. Yana bir narsa, ko'pincha o'sha yuqorida aytib o'tdim, Karimov haqoratlama o'likni bezovta qilma deyishadi. Biz agar Amir Temurni eslasak, boshqalarni muhokama qilayotgan bo'lsak, ularni oldida pashsha bo'lgan Karimov kim bo'libdi? Shu savolni o'zingizga bering. Sizga Karimov nima yaxshilik qildiki, oddiy haykalga borib ta'zim qilib kelayotgan buddizmga o'xshagan, musulmon bo'la turib buddizmga amal qilayotganga o'xshashlarga tegishli bu. Nima qilib berdi sizga Karimov bu darajada yuqoriga ko'tarasiz? Xo'p. Birinchi prezidentidan unda juda katta imkoniyatlar bor deb demoqchiman. Hech o'zini atrofidagilarda o'sha qiziniq narsalarni ko'ra olmaydigan odamdan xalq nima uchun bu qadar ko'p katta narsa kutdi va qayta-qayta unga ovoz berganligini men ko'pincha tushuna olmayman. Bugungi kunda biz shu narsalarga, kimlardir va'dalarga ishonib qo'yib turgan bo'lsak, xo'p, bizniklar xato qilib, bizning kelajagimizni shunday ana mardikorchilikka aylantirib yuborishgandir bizning kelajagimizda, lekin biz o'zimizni farzandlarimizni e'tiborli qilayotgan bo'lsak, bizdan keyin mardikor qolmasin. Asalardan keyin asalarlar bog'da yuradi, asalarning avlodlari asalari bo'ladi, pashshaning avlodlari pashsha bo'ladi. Agar pashshalar davlat hukumatida bo'lib turgan bo'lsa, xalqimizdan butun umr musirlar va hokazolar ichida qiyin sharoitlarda yashaydi. Xalq muammolarini aslida mana shu yuzaga kelgan muammolarda astoydil xohlanganida juda tez va u darajada uzoq muddatlarda emas, qisqa muddatda agar astoydil xohlanganda hamma muammolar hal qilish mumkin edi. Lekin buni xohlayotgan odamlar yo'qligini menimcha juda ham yaxshi ko'rib turibsizlar. Qilgan ishlarini kuzatib ham bilib olishlari mumkin. Yana boshqa bir narsaga to'xtalmoqchiman. Men bu haqda hali boshqa videolarimda to'xtalaman. Ya'ni men ushbu muammolarni yechishga oid ba'zi bir takliflar berganman. Ya'ni yuqorida aytib o'tdim. Men o'zim bu videoni ko'zlagan hech qanday manfaatim yo'q, shaxsiy manfaatim yo'q.
o'zimizni farzandlarimizni kelajagi uchun o'zimni bir taklifim bor, onlayn maktab degan. Bu taklifni berayotganimga deyarli 10 yil bo'ldi, kamida 7 yil bo'lyapti. Olib chiqib juda ko'p joylarga, davlat idoralariga borib keldim, lekin Karimovni tizimidagi pashshalar, farosat ko'p narsaga yetmaydigan odamlar bu narsani qayta va qayta inkor qildi. Ya'ni bu vaqtda o'sha biroz boshlang'ich etaplarda iplash uchun o'zimda mablag' ham bor edi. Hech qanday yordam so'ramadim, bitta so'raganim o'sha maktablar bilan hamkorlik qilishga va ba'zi bir imkoniyatlarda berishga ruxsatnoma, ya'ni o'sha bilasizlar, har xil tuhmatlarga qolib ketish va hokazo problemalar bor edi. Bir ikki marta ogohlantirish olgandim, lekin nima qilib yuribsan, nimaga qanday qilyapsan? Bilasizlar, biz aqllilar-ku, hammasiga aralashib turgan, o'zining aqli hech narsaga yetmasa-da shunaqa holatlar bo'lgandan keyin yuqori o'sha ta'lim tizimidagi yuqori kishilarga, kollejlar boshqarmasi, boshqarma boshliqlari, shunga o'xshash odamlar bilan uchrashib, shu masalalarni hal qilib, maktab tizimini hal qilmoqchi edim, o'zim onlayn maktab yaratmoqchi edim. Lekin u yerdagi katta amaldorlarni ham Karimovga o'xshagan pashshaligini bildim, chunki ko'pincha taklif berilganda mening taklifimdan nuqsonlar qidirishga harakat qilishardi. Hatto nuqsonni ko'rishdan oldin parasot bo'lish kerak. Muammo bor, taklif ber deyiladi. Taklif bersa to'yildi, bo'lmag o'rni ham ko'rmaydi. Bu taklif yomonligidan emas, u taklif tushunish uchun aql farosat kerak. Shu narsani tushunmaganligi uchun qisqasi, misolchi bittasi menga aytgandi, "Sen yaxshi onlayn maktab yaratmoqchi ekansan, lekin men internetni yo'qormoqchiman" dedi. Sirdaryo viloyat ta'lim boshqarma boshlig'ini aytayotgan gapi bu. Buni qarang, deylik, dunyodan bu mani nazarimda internet yo'q qo'yishga qodir davlat yo'q. Yo'q qo'yarsa tosh davriga qaytadi. Har tomonlama, oddiysi birja bo'lmasa bir kunda bilasizlar nima bo'lib ketishini. Yoki davlatlar o'rtasida aloqa bo'lmay turgan bo'lsa, o'sha davlat botishini, qanaqa muammolarga uchrashini juda ham yaxshi bilasizlar. Bizda lekin shunday bilimli kadrlar bor, shunday katta lavozimlarda ishlay turgan, xohlasa internet yo'q qo'yadi. Shu narsadan ham xulosa qilinglar. Demak, Karimov bobolaringni kimligini shunday bilib olinglar, ko'zlaringni kattaroq ochinglar. Ya'ni bu mundoq qarab turibsiz, men o'zim tengdoshlarimga aytmoqchiman. Farzandlaringni bilimli bo'lishini xohlasalaring, oddiysi. Xalq hozir muhtoj, juda ko'p muammolarga botgan. Tez boyishni xohlayotganlar juda ko'payib ketishini orqasidan halol haromligiga qaramayapti. Halol harom haqida aytdingiz videoda to'xtalarmiz. Yana mash narsada aytmoqchi bo'lganimki, tez boyish to'xlaytirgan odamlarga ko'pincha avvaldan maslahat beriladi. Islom dinida ham ko'proq sadaqa qiling, qog'ozga o'raytirgan bo'lsa ko'proq hajiya qiling, boshqalarga yordam bering. Shundaygi tez boyish, ya'ni sen birni bersang muhtojiga Alloh senga 10 barobar qilib qaytaradi, 1000 barobar qilib qaytaradi degan narsalarga bizni oldinga ota-bobolarimiz ishongan, amal qilishgan va shuning uchun qisqasi boy bo'lishgan. Menimcha nima demoqchiligimni tushundilaring. Demak, muhtojlarga yordam berilayotgan bo'lsa tezroq boyish ekan. Shu narsalar bizda o'rgatilmadi va aksincha amalga oshirilgan davrda, ya'ni imkoniyati borlardan ham, muhtojlardan ham bor hamma narsasi tortib olindi. Kuchlilar kuchsizlarni qisqasi hayvonot olamiga o'g'irib yuborishdi deb qarab turgan bo'lsak, o'sha junglilarda bilasizlar-ku, kuchli hayvonlar kuchsizroq hayvonlarni yeydi. Bizda ham xuddi shunaqa qildi. Hatto biz ongli mavjudot edik, lekin ongsiz mavjudotlarni ishlari qilindi. Bu sizlar sevaytirgan Islom Karimovni davrida qilindi. Va hozirgi kungacha shu narsalarga amal qilib kelmoqda. Va davlat tepasida ham ana janob Mirziyoyevni qanchalik to'g'ri siyosatda borish va hokazolarga to'xtalmoqchi emasman. Bunga ortiqcha bosh og'riq ortirish niyatim yo'q. Lekin janob Mirziyoyevni o'rab turgan odamlar xuddi shunaqangi odamlar. Spotlarni juda ko'rib turibsizlar. O'sha yuqorida to'xtaldik, so'z erkinligi, mitinglar taqiqlandi. Bular sizlarga nima uchun taqiqlama nima bo'ladi? Yuqorida aytdim. Xalq norozi bo'lganda, demak, haqqimizni talab qilishga ham haqqimiz yo'q ekan. Bundagi qonunlar ishlashidan umid qilishimiz ham keragi yo'q ekan. Janob Mirziyoyev, menimcha, yo tushunyapti, yo tushunmaganlikka olyapti. Yo tushunmayapti, yo tushunmaganlikka olyapti. Nimaniki? Bu narsalar amalga oshayotgan bo'lsa, prezident va xalq o'rtasida katta masofa bo'ladi va bu masofada o'z-o'zidan devor, ishonchsizlik paydo bo'ladi. Bu masofani kerak bo'lsa o'sha deb qarayotgan bo'lsak, o'sha odamlar maxsus atayin ishlayapti ishimiz ham mumkin. Maqsadlari nimaligini bilmadim-ku, balkim o'sha xalqni norozini ko'proq chiqarish. Oddiy misol. Bunaqa holatlar ko'payotgandan keyin ertaga bir odam kelib turib, o'sha shu qonunlarni taklif qilayotgan aqllilarning ichidan yoki o'shalar kelishilgan kimdir bir boshqa bir odamga xizmat qilayotgan bo'lsa, janob Mirziyoyev shuning joyidan
tep borishga harakat qilib, nima demoqchini tushunyapsiz shekilli. Masalan, uchun davlat to'ntarishni qilib yuborib turgan bo'lsa, xalq prezidentni himoya qiladimi Shavkat Mirziyoyevni? Shuncha narsalarni amalga oshirgandan keyin, xo'p, qonun ishlashiga ishonch bo'lmagandan keyin, ya'ni o'sha mitinglar taqiqlangandan keyin, xalq ahmoq emas, o'zi miting qilib turgan. Internetga YouTube kirib turgan bo'lsang, prezidentga murojaat qilgan videolar tiqilayotibdi. Mitinglar taqiqlansa, so'z erkinligi taqiqlansa, qachon inshaalloh umid qilaman, hali so'z erkinligi taqiqlanmagan deb. Xo'p, janob prezidentni qoidat o'tdim. O'z axborot qilmasa, o'zidan boshqa hech kim axborot qila olmaydi dedim. Bu qonun ham o'ziga qarshi. Buni menimcha o'zi kim taklif qilgan bilmadim, lekin bu qonunni taklif qilgan odam o'sha prezidentga do'st emasligi aniq 100%. Xalqda prezidentga ishonchi ancha yo'qolib ketadi bundan keyin. Bu mening shaxsiy fikrim. Bitta narsani bilib qo'yinglar, bu biz bilgan amaldorlarimiz, o'sha 5600 ta so'z erkinligini olib chiqqan o'sha Alisher Qodirov ham, bu biz bilganlarimiz, bilmaganlarimiz qancha? Qancha ahmoqlar tiqilayotibdi. Shunchaki biz ularni bilmaymiz. Bizda Navalniy yo'q, FBK, o'sha korrupsiyaga qarshi tashkilot. Tashkilot bor, korrupsiyaga qarshi tashkilot, lekin u ishlamaydi. Menimcha pensiya olish uchun borgan yoki yotib oylik olish uchun borgan. Dalillarga to'xtaldim yuqorida agar ishlaganida shu paytgacha katta-katta ko'p amaldorlar qamalishi va ular davlatdan o'g'irlagan pul byudjetga qaytarilishi kerak edi. Bu tashkilotni hozir ham aytdim, 10-15 yil ishlashidan hech qanaqa umid qilish kerak yo'q. Bu aslida tashkilotni yo'q bo'lsagan bo'lavardi. Aslida o'z ishini o'sha Ichki ishlar vazirligi yaxshilab qilganda edi, bu muammolar bo'lmas edi. Xo'p, endi ertaga xulosaga kelaytirgan bo'lsak, Karimov kim bo'lganligini yuqorida aytib o'tdik. Men mustaqillikka O'zbekiston olib chiqqanman deydi, lekin bir narsani bilib qo'yinglar, bilmay turganlarga tegishli bu. Aslida Karimov O'zbekistonni mustaqil qilmagan, aksincha O'zbekistonda Rossiya tarkibida qolishiga ovoz yiqqanlardan bittasi. Buni yaxshilab ko'rasizlar, endi bilib olasizlar. Karimov qildim degan juda ko'plab narsalar aslida g'irt teskarisi. U shunchaki bilimsiz xalqdan foydalangan manqurtlarni ko'paytirgan va shulardan foydalanib turib o'zi qilmagan ishlarini ham o'zim qildim deb olib chiqqan. Karimov savol, nima qoldirdi Karimov o'zidan? Tek yuksakka ko'tarilishi mumkin bo'lgan davlatni botirib ketdi. Hamma imkoniyati bor edi unda, lekin hamma joyda botirib ketdi. Bundan keyin Karimov rasmiy kimdir profilida ko'rayotgan bo'lsangiz, bilasiz, o'sha Instagramlarga, Telegramlarda o'zining profiliga qo'yib olib, maqtovli so'zlar yozib oladi. Haykalini o'padi, bor ta'zim qilib keladi, buddistga o'xshab. Shunday odamlarni ko'rgan, qaraganimda shunchaki achinaman. Shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun tarixga e'tibor beringlar. Tarixsiz kelajak yo'q deydi. Ularning xatosidan foydalanaylik biz. Bunaqangi xatolarni boshqa yo'l qo'ymaylik degan ma'noda ushbu videoni qilaman. Farzandingizning kelajagini hech qachon hech kimning va'dasiga ishonib qo'ymang, tashlab qo'ymang. Albatta kuzating, tekshiring. Kim va'da berishini qat'iy nazar bilib qo'yinglar. Shayton ham bir vaqtlar farishta bo'lgan. Qilgan ishlariga qarab insonlarga baho beringlar. Boshqalar u haqda aytayotgan gapiga emas, u qilgan ishlariga qarab baho beringlar. Mana Karimov bobolaringda ham, xo'p, mayli men bu yerda Karimovda najosatni tirikchilik qilgan, tayyor narsalardan foydalangan, pashsha degandirman. Sizni o'zingiz nazaringizda xohish sog'lasangiz qoling, bu hech kimni majburiy emas, bu so'z erkinligi. O'zidan qolgan narsalar, qoldirgan narsalarga qarang, Karimovdan keyin nima qoldi? Agarda u o'sha payg'ambarimizga o'xshagan yoki Amir Temurga o'xshagan inson bo'lganida edi, ular bilan hayotda tenglasha olmaydi ham. Qo'polroq qabatda turgan bo'lsak, ularni oyoq kiyimichalik ham obro'si yo'q bu odamni va bo'lmaydi ham hech qachon. Hozir roza Ramazon oyi, men bu oyda hech kimga haqorat qilmoqchiman, maksimalni qog'ozga o'rab gapiryapman. Shunchaki dalil, real faktlarga asoslangan holatda shu videoni qilyapman. Bu mening shaxsiy fikrlarim. Agarda Karimov asalari bo'lganda, hozir O'zbekiston gullab yashnagan bo'lish kerak edi. O'zbekistondagi olimlar, bilimli kishilar chetga qochib ketish kerak emas edi. Aksincha, O'zbekistonda qolishi va O'zbekistonda ravnaqiga hissa qo'shishi mumkin edi. Shunday qilishni xohlagan juda ko'plab odamlar, qarshi chiqqan odamlar bo'lganchidan so'ng, siyosiy qochqinda yurmas edi. Chet ellar, Turkiyada, Rossiyada, boshqa davlatlarda yengil tabiat bo'lib ketgan nima sabab? Bilimsizlik, muhtojlik. Shu narsalar uchun hammasi uchun o'sha sizlar sevgan Karimov bobolaring aybdor. Demak, bundan keyin keyingi safar
profilingizga karim fitrasini qo'yayotganingizda yaxshilab o'ylab ko'ring, siz kimni podshka qilayotganligingizda. Shu holatda davom etayotgan bo'lsangiz, siz balkim bilmasiz Turkmanistondagi va totalitar tizim haqida. Agar shu yo'nalishda fikrlashda davom etayotgan bo'lsalaring, farzandlaringizning kelajagini yo'qqa chiqarasizlar. O'zbekiston ham balkim Turkmanistonga aylanib qolar. Qancha o'sha yo'nalishda ketyapti. So'z erkinligi yo'q qilinyapti. Qisqasi, prezidentni maxsus kishilar, atrofidagi odamlar xalqdan uzoqlashtiryapti. Bu borgan sari o'sha yo'nalishga qarab ketyapti. Shu narsalardan o'zlaringiz xulosa qilinglar. Kimgadir ovoz berayotgan bo'lsalaring, iltimos qilib qarardim. U qilgan ishlariga qarab baho bering. Shunga qarab ovoz bering. Bilimli kishilarga ovoz berishga harakat qiling. Bilimli kishilarga yaqinroq bo'lishga harakat qiling. Nima uchun? Bilimli kishilardan o'sha sizni bilim bog'lariga boradi. Asalarlar bog'larda yurgandek faqat. Asalar hech qachon najosat yemaydi degandan ko'ra o'ladi. Yaqin kelmaydi ham. Menimcha buni juda ham yaxshi bilasizlar. Ya'ni bilimli kishilarga o'zingiz yaqin bo'lsangiz, farzandlaringiz ham o'shalarga intilib yashaydi va boshqalarga yaxshilik qilayotgan bo'lsa, muhtojlarga yordam berayotgan bo'lsa, ular bunga rahmat aytgan paytida, xo'p, cho'ntagida bir tiyin puli bo'lmas, oddiy hech qanaqa pul bo'lmagan taqdirda yaxshilik qilishga intilayotgan bo'lsa, yordam berishni xohlayotgan bo'lsa, yo'ldan o'tayotgan kampirni o'tkazib qo'yar, oddiy misol, joy berar, yukini yengil qilib zo'roqchaga yetib berar yosh kattaroq odamni. Shunday natijalar evaziga qisqasi unga bolam deb duo qilib qo'yadirgan bo'lsa, duo oltin olma, duo ol, duo oltin emasmi deydi-ku. Bilasizlar, duo sabab odam o'tda yonmay turgan, suvda cho'kmay turgan bo'ladi deyishadi. Duolarda olayotgan bo'lsa, ular chin ko'ngildan rahmat aytgan paytida farzandingizni yoki sizni cho'ntagingizda bir tiyin pul bo'lmas, lekin juda ham chin ko'ngildan baxtli bo'lasiz va farzandingiz ham kelajakda o'ta baxtli bo'ladi. Bilimli insonlarning ichida bo'layotgan bo'lsa, fundament oltini bu yerda bo'ladi. Bizda aqlli shiroqlarimizni boshqacharoq varianti, tumayislarimiz boshqacharoq varianti farzand uchun butun bir kelajagini yotib yitirgan qilib ta'minlab qo'yishga harakat qilyapti. Lekin bilasizlar, ahmoq odamni qo'liga butun dunyo boyligini berib qo'ysangiz ham bir pasda sarflab tashlaydi. Harom yeb o'sgan hech qachon ota-onasiga yaxshilik qilmaydi. Ya'ni bir narsa misol keltirmoqchiman. O'sha harom nima aslida? Harom taqiqlangan narsa, islom dinini olaytirgan bo'lsa, yana bu mening shaxsiy tushuncham. Harom nima? Misol uchun cho'chqa go'shti harom deyiladi, nima uchun? Cho'chqa go'shti tarkibida adashmasam shunday bir qurt bor ekanki, 100 gradusda qovursangiz ham o'lmas ekan. Sog'lig'iga jiddiy zarar keltirar ekan. U ham harom. O'sha birovning haqqini yeyish, o'g'irlik va hokazo juda ko'plab narsalar harom deyiladi. Nima uchun? O'sha noto'g'ri yo'l bilan birovning noroziligi evaziga kelaytirgan narsa harom. Boshqacharoq qo'yib aytadigan bo'lsak, demak, najosat ekan o'sha. Najosatni o'zini oilasiga yedirgan odamdan boshqalar buni kutishi mumkin. Oddiy tasavvur qiling, bir ovqatda yaxshi ovqat, shuning ichiga bir qoshiq najosat tushayotgan bo'lsa, siz yeysizmi? Pashsha qo'nsa ham, sochin ba'zi odamlar bor, jirkan turib shu ovqatni yemaydi. Nima uchun? Shu bilasizlar, jirkanadi shundan. Shuncha yemaydi, najosatni hech qachon ovqatiga o'z ixtiyorlar qo'shib yemaydi. O'g'irlik va hokazolarni najosat deb bo'layotgan bo'lsak, shuni o'zini oilasiga yedirayotgan, bu xalqini o'g'irlab, muhtojlarning pulini o'g'irlab va hokazolarni tortib olib o'zini oilasiga, ota-onasiga, oilasiga yedirayotganlardan nimani boshqalar kutishi mumkin? Harom yeb o'sganlar kim bo'ladi? Ular ham pashsha bo'ladi. O'zlaring xulosa qilinglar degan ma'noda ushbu narsalarni aytayapman. Ya'ni kim asalari kim edi? Oila tabibi deyiladi. Shuning uchun men odatda o'sha yaxshi insonlarni eslaganda asalar deyishga harakat qilaman. O'sha Muhammad payg'ambarimizda ham yoki Amir Temur va hokazolarda ham al-Xorazmiylarni eslaganimiz asalar deyishga harakat qilaman. Chunki ulardan ma'naviy meros qoladi. Asalari oila shifokori deyiladi. Ya'ni asal juda ko'plab kasalliklarga davo, shifo bo'ladi. Bilimda ham xuddi shunday deb olishimiz mumkin. Bilish. Keyingisi pashsha. Pashsha najosat bilan oziqlanadi, shu narsa tarqaladi, ya'ni u mikrob tarqatadi, kasalliklar tarqalishiga sabab bo'ladi. Karif bobolaringda ham o'sha pashsha deyotganimga sabab shu. O'zbekiston butunlay muammolarga botirib ketdi, hamma joyda muammolar botib ketdi va hozir kunda ham o'z asoratlarini ko'rsatyapti. Yuqori amallarda bilimli kishilar ishlaganda edi, bunaqa muammolar bo'lmasdi. Ya'ni boyishda to'g'ri yo'li yagona halol yo'lim deb qaratirgan bo'lsak, boylikdan asosiy maqsad nima? Yashashimizdan maqsad
Sochin oilamizni ta'minlash, shu farzand oilalarimizni xursand qilish. Chin ko'ngildan xursand bo'lsin, baxtli bo'lsin deymiz. Shuning uchun biz bir yo'lda obora turgan bo'lsak, yuqorida aytganday bilimli kishilarga yaqin qilaytirgan bo'lsak, boshqalarga yaxshilik qilishga o'rgatayotgan bo'lsak, farzandimiz itak baxtli bo'ladi. Lekin bu narsaga farosatimiz yetmasdan turib, boshqalar haqini o'g'irlab turib, ularga yidiraytirgan bo'lsak, najosatni bu farzandga butun dunyo boyligini bersak, u hech qachon baxtli bo'la olmaydi, umri ham pashshaligicha o'tib ketadi. Demak, bizdan agar asalarlar qorishini xohlasak, asalarlar tarixini o'rganishimiz kerak, ular qilgan ishlarni qilishimiz, ular qilgan xatolardan uzoq yurishga intilishimiz kerak ekan. Pashsha bo'lishni xohlaganlar, pashalista umuman kitob o'qimang, sizga televizorda va hokazolarda nima esa o'shanga ishoning. I yana bir narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Bu videodan yuqorida aytib o'tdim, hech qanday siyosiy va hokazolar izlamang dedim. Ya'niki shunga qo'shimcha qilmoqchimanki, agarda siz xalqingizni chindan sevganingizda, bu kim bo'lishdan qat'iy nazar, oila boshlig'imisiz, davlat chinovnigimisiz, yoki biron bir kuchga ega shaxsmisiz, artistlardan cheklashga harakat qiling. Nima uchun? Oddiy misol, o'sha artistlar har xil Yevropa kinolarini, Lubboynoli, ko'zimizni kinolarini, hamma kinoda ichiladi, chekiladi, ayollar yengil tabiat bo'ladi, o'sha deb qo'yatirgan bo'lsak, xalqimizda yoki o'sha ko'pchilikda alkash bo'lib ketganiga, yoki bo'lmasa ayollarda yengil tabiat bo'layotganiga, alkashlar va fohishalar ko'payib ketishiga bu artistlar sababchi, kinolar sababchi. Demak, shu narsalar yo'qolishini xohlayotgan bo'lsak, biz artistlarni cheklashimiz kerak. Blogerlar yoki haqiqat topib chiqayotgan odamlar emas, bilimda targ'ib qilayotgan odamlar va hokazolar emas, biron bir siyosiy yo'nalishda kattalarga yoki davlat rahbarlariga qarshi chiqayotgan odamlar emas, chunki bu hammaning shaxsiy fikri bor. Ko'p fikrlar ichidan to'g'ri fikrlar chiqadi, keyin saralab olinadi demoqchiman. Xalq o'ziga ma'qulini tanlaydi va hokazo. Shu narsalardan xulosa chiqaring, bu videoda hech qanaqa siyosiy tomonga burish kerakligi yo'q. Yuqorida aytib o'tganimdek, oldingilarning xatosini takrorlamaylik, asarlarga intilaylik, bizdan keyin farzandlarimizga bog' qolsin, shu bog'larda o'zimiz ham toza havodan nafas olamiz va farzandlarimiz ham shu bog'larda o'ynab, bilimli bo'layotgan bo'lsa, mayli boy bo'lmasin, lekin juda ham baxtli bo'lib yashaydi. Asosiy maqsad oilamizni baxtli qilish, farzandlarimiz bilimli bo'lishi, oltin cho'ntagida emas, bu yerda bo'lishiga intilish, bilimli, farosatli bo'lish. Xo'p, umid qilamanki, videoda hech qanaqa qo'pol narsalar bo'lmadi. O'zlaring savollaringizga javob topdilaring deb o'ylayman. Va xohlardimki, Karim fit rasmini profiliga qo'yib o'rgatganlar kamroq bo'lishini i solishtiringlar hamisha. Siz taniy turgan do'stlaringiz, do'sting kimligini aytmasangiz, kimligini aytaman, bejizga aytilmagan. Do'stlaringiz asalarlarga o'xshaydimi? Pashalarga ham. Agar farzandlaringiz baxtli bo'lishi uchun asalarlarga intiling, bilimli kishilarga. Xo'p, bilimli kishilarimiz, işte, bilimli yuta yaxshi bilimli o'qituvchilar ham sochim odatda boy bo'lib yashamaydi, muhtoj deytirganlarga. Muhtoj bo'lsa-da u sizdan baxtli yashaydi deyishimiz mumkin. To'g'ri, misol uchun afsuski Karim ko'rishgan eshagmeylar sabab zo'r ishda qo'palroq ochiqroq aytib bordim. Juda ko'p o'qituvchilar, o'ta bilimli kishilar muhtojlikda yashayotgan bo'ldi. Juda ko'plab kasalliklar orttirib olayotgan bo'ldi. Oddiysi o'sha bilimsizlik sabab o'sha shifokorlar ham davolangan borgan odamga boshqa kasalliklarni yuqtirib jarayonlar juda ko'p bo'lgan O'zbekistonda, buni juda ham yaxshi bilasizlar. O'sha o'qituvchilar ham kelasi o'zini davolata olmay turgan bo'ldi. Qisqasi demoqchi bo'lganim, shu bo'lgan hodisalardan xulosangizni chiqaring. Shaxsiy fikrlaringizni kommentlarda qoldiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh nasib qilsa navbatdagi videoda ko'rishguncha. Xayr.